Assalomu alaykum. Mana bugun barcha o'quv yurtlarida birinchi o'quv kuni boshlandi. Hamma o'quv dargohlarida tantanali bo'lgani kabi, Wisden o'quv dargohida ham bugun o'qishning birinchi kuni boshlandi. Men nabiramni mana shu o'qishga olib keldim va ularni mana shu ertalabki saflanish, ularni she'r aytishlari, ularni raqsga tushib ashulalar aytishlari va barcha ota-onalarning xursandchiligini ko'rib, xursand bo'ldik. Mana shu o'qishda bolalarimiz yaxshi o'qib, kelajakda vatan uchun xizmat qiladigan yoshlar bo'lishiga tilakdosh bo'laman.